Президентіміздің 2021 жыл 13 апрельдегі қарары білен фұқаролар бюджетінің шәкілдендіріш жарияның нафақат назарат қылыш, балки бебаста мабылағларының сарфланыш жарияныда хам қатнашыш имканиятіге еге болдылар. Ушбу қарар ижрасының тәмірләш мақсады дейсі, Малия Вазірлігі ачық бюджет порталыны тәшкіл етті. Шукулярда тест-тест құлаққа чәлінеткен ва тілге алынеткен ушбу заманави имканият мәжмуйнің мохияты нымаларды акс етады. Умуман, очық бюджет порталы нима ва ундаги ташабус бюджеті нымаларны білдірады. Бу хақыда мұхбырымыз мавзуны давам еттірады. Joriy yilda Moliya vazirligi yangilangan ochiq budjet portalini ishga tushirdi. Unda davlat budjeti, davlat qarzi haqidagi ma'lumotlar e'lon qilinib boriladi. Ushbu portalda tashabbusli budjet bo'limi yaratilgan. Xo'sh, tashabbusli budjet nima? Bu aholining budjet mablag'larining aniq qismini sarflash maqsadida tashabbuslarini ilgari surish orqali mahalliy budjet boshqaruvida to'g'ridan-to'g'ri ishtirok etishidir. Budjet shakllanish jarayonida jamoatchilik ishtirokini kengaytirish maqsadida tuman, shaharlarda tasdiqlangan budjet xarajatlarining 5%ini jamoatchilik fikri asosida shakllantirilgan tadbirlarni moliyalashtirishga yo'naltirish bo'yicha yangi tartib bosqichma-bosqich joriy etiladi. Hozir bu tartib O'zbekistonning har bir viloyatining bittadan tuman yoki shahriga joriy qilingan. 2022 yildan boshlab bu tartib barcha tuman va shaharlarga joriy qilinadi. Mazkur maqsadlarni amalga oshirish uchun joriy yilda tuman va shaharlar budjetiga qo'shimcha ravishda 92.7 milliard so'm ajratilgan. Ushbu tartib Surxondaryo viloyatining Bandixon tumanida sinov tariqasida amalga oshirilyapti. Qarorlar tomonidan 55 ta takliflar kelib tushgan. Shulardan 11 ta taklif manzili fuqarolar tomonidan ma'qullanib, mahalliy budjetdan 392 million, respublika budjetidan 608 million so'm ajratilgan. Tashabbusli budjet loyihasi ishga tushirilgan ekan. Buni men ijtimoiy tarmoqlarda, Telegram kanalida ko'rib, o'sha yerda qatnashdim. Bosqichma-bosqich o'tgan so'rovlardan o'tib, Bandixon tumanini Obukor mahallasi, Yangidayor ko'chasiga mana bugungi kunda yangi kuchlanishga ega bo'lgan transformator o'rnatib berildi. Bu hozirgi kunda bizning mahallamizda 50 ta xonadonni yaxshi elektr kuchi bilan ta'minlab bermoqda. Shu bilan birgalikda shu ko'chamizga tashabbusli byudjet loyihasi bo'yicha yana 50 million so'm pul ajratilib, shu ko'chadagi barcha toza ichimlik suvi bilan ta'minlandi. Ochiq budjet portali faoliyati bilan tanishib, budjet mablag'larining sarflanishida faol ishtirok etib, tumaningiz yoki shahringizdagi aholini qiynab kelayotgan dolzarb muammolarni yechimiga o'z hissangizni qo'shing. Akmal Nodirov, Nuriddin Rashidov, Surxondaryo.